بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه bi rahmatika fi iki Amma ba'd. assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bismillahi rohmanir rohim saodatning sabablari 3-chi sabab inson 3 ta kunda bo'ladi kechagi kun bugungi kun ertangi kun demak o'tmish haqida gaplashdik o'tgan kunni esdan chiqar xulosasini ol uni unut ikkinchisi seni kuning bugungi kun ertangi kun ham emas kechagi kun ham emas ayni bugungi kun seni kuning sen bugun borsan bugun yasha agar tong ottirgan bo'lsang kechki vaqtni kutma bugungi kuning bilan yasha yaxshi yomoni bilan o'tib ketgan kechagi kun bilan emas hali kelmagan ertangi kun bilan emas ayni bugungi kuning bilan yashagin chunki kechagi kun o'tdi ketdi endi u yo'q ertangi kun hali kelmadi u ham yo'q demak sen bugun borsan bugungi kun seni kuning hisoblanadi ustingda bugungi kunning quyoshi porlab turibdi ustingda bugungi kunni yorug'i turibdi sen bugun yashayapsan seni umring shu kungi umr bugun borsan ertaga olloh biladi bormisan yo'qmisan buni bilolmaysan shuning uchun bugun tug'ilib bugun yashab bugun o'ladigan insondek amal qilib qolishlik kerak chunki ertaga deb bo'lmaydi birodarlar ertaga degan gap bor yoshlarda ertadan xudo xohlasa turnir tortinaman ertadan yuguraman ertadan masjidga qatnayman ertadan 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 yo dushanbadan birodar bir hikmatli so'z bor ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang bu yo'l seni hech qayer degan mamlakatga olib borib qo'yadi o'zi to'qson pрoцent o'sha yerdamiz hammamiz to'g'rimi ertadan qur'onni boshlayman ertadan zikrni boshlayman ertadan zalga chiqib yugurishni boshlayman qachondan eng qiyin ish birodarlar eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish birovni bir ishga buyurish uni nazorat qilish qil kıl deyish oson ammo o'zi e, sizni ham kimdir boshqarsa oson itoat qilasiz ammo o'zingizni o'ziniz boshqarishga nima qilmaysiz toqatingiz yetmaydi qachondan ertadan mana qori bollarimiz qur'onga o'tib beryapti bugungi qor akamiz o'tgan yilgi qoraakani mehnatidan foyda olyapti tushunarlimi demak jismonan sog'lom bir odam o'tiribdi figuralari tekis yo'g'i o'rnida bugun shu figura bilan o'tiribdi chunki kechagi shu yigit mehnat qilib qo'ygandi bugungi mehnatga kechagi rahmatulloh ishlab qo'yuvdi bugungi rahmatulloh uni mazasini totadi bugungi rahmatulloh kechagi rahmatullohni mehnatini huzurini totyapti tushunyapsizlarmi o'tgan yilgi masjidimizning jamoati mehnat qilgan ekan bu yilgi masjidimizning jamoati mana masjidda o'tiribdi keyingi yildan boshlaymiz deganimizda nima bo'lardi domla bo'lmaseda ramazon kelmasdan boshladik tushuninglar birodarlar ertaga degan yo'lni tanlasangiz bu yo'l sizni hech qayer dagana davlatga olib borib qo'yadi birodar tushuning sizni tashqaridan kelib birov tuzatib qo'ymaydi sizni birov tashqaridan kelib tuzatib qo'ymaydi eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish o'zi qoida borki har qanday toatning avvaligina mashaqqat har qanday ibodatning faqatgina avvali mashaqqat keyin oddiy bo'lib qoladi mana bugun ro'za tutdik kimdir abeдgacha qiylandi kimdir asrda qiylandi uch kun to'rt kun besh kun bo'ladi qiyinchilik keyin nima bo'ladi oddiy bo'lib qoladi xullas ukalar yoshligingarda mehnat qilib qo'yinglar o'rta yoshga yetganda huzur halovat qaraganda yetganda rohatga chiqishlik uchun agar ukalar hozir rohat degan narsadan foydalanib qo'ysalar, mehnat mashaqqat qariganinglarga qoladi o'shaning uchun eskilarning duosi bor omi sodda odamlarni yoshligimdan bergan mehnatni qariganimda bergan bugun hozirdan boshlab bo'ladimi shunaq qilsa shuning uchun shu kunda tug'ilib shu kunni o'zida vafot etadigan odamdek amal qilishlik kerak agar shunday qila olsang birodar hayoting o'tmishning xavotiru g'am qayg'ularida o'ralashib qolmaydi agar shunday qila olsang kelajakning qo'rquv xavotirlaridan omonda bo'lasan shuning uchun bugungi kun bilan ovora bo'l hamma g'aming e'tiboring o'y fikrlaring mana shu kun uchun bo'lsin chunki bugun borsan ertaga yo'qsan bugungi kuningda xushuli namozni tadabburli tilovatni qalb unda hozir bo'lgan zikrni borliq haqidagi tafakkurni ishlaringdagi tartib intizomni go'zal axloqni kuningga rozilikni tashqi ko'rinishingga e'tiborni va boshqalarga foydali inson bo'lishlikni qoyim qilib qo'y ertaga dema bugun qil bugun ha aynan bugun shu narsalar bilan ovora bo'l chunki ertangi kun senga kelmay qolishi mumkin ertaga qoldirma sen yashab turgan kuning bugungi kun uni soatlarga bo'lgin ana shu soatlarini yillarga aylantirgin daqiqalarni oylarga aylantirgin soniyalarni kunlarga aylantirgin shunda baraka topasan shunda kuning qanchalar uzunligini vaqting qancha ko'pligini qadriga yetasan bugungi kunni har bir lahzasida yaxshilik urug'larini ekib olgin go'zal amallarga intilgin gunohlarga mag'firat so'rab olgin shu kunda robbingni zikr qil ketishga tayyorgarlik qilib olgin shunda sen solih amallar bilan o'tayotgan kuningdan xursand bo'lasan quvonasan baxtli bo'lasan shunda sen uy joyingdan ayolingdan rozi bo'lasan farzandlaringdan rozi bo'lasan topayotgan daromadingdan rozi bo'lasan kasbikoringdan rozi bo'lasan rozi bo'lasan demak baxtli bo'lasan chunki birodarlar baxt bu rozilik demakdir asadubillah robbimiz subhanahu va taolo aytyaptiki bas senga ato etgan narsamni olgin va shukur qiluvchilardan bo'lgin agar shunday bo'lsang birodar bugungi kuningni qo'rquvsiz xavotirsiz o'tkazasan gina kuduratsiz hasad va riyosiz o'tkazasan chunki ertangi kun kelmay qolishligi mumkin sen qalbingni to'g'risiga bir qator gap yozib qo'yishing kerak seni kuning faqatgina mana shu kuning ertangi kun emas kechagi kunemas ayni bugungi kuning mana shu gapni birodarlar ertalab turib ko'zimiz birinchi tushadigan joyga katta qilib qizil harflar bilan yozib qo'yishimiz kerak bugungi kun meni kunim bugungi kunim bilan yashayman birodar bugun issiq yumshoq mazali nonni yeding kecha qattiq po'panay non, non yegan endi bugungi issiq noningni kechagi po'pina non bemaza qilib qo'yishi mumkinmi mü? yoki ertaga keladigan qattiq non bugungi yeyayotgan noningni bemaza qilib qo'yishi mumkinmi yo'q agar bugun zilol tiniq va mazali suvni ichayotgan bo'lsang nima sababdan kechagi ichayotgan loyiha suvingga qayg'urishing kerak Ha, kecha kun zarar ko'rding ketdi bugun foyda qilding-ku. agar birodarlar mana shu tasavvurni mana shu o'lchov tushunchani qalbimizda mahkam o'rnashtirib olsak siz bilan bizni shiorimiz mana shu bo'ladi bugungi kunim bilan yashayman bugun tinchman bugun sog'man bugun boshimda tomim kun bugun qonim to'q bugun oyoq qo'lim ishlayapti alhamdulillahi robbil alamin eng baxtli odam menman o'tib ketgan kechagi kun bilan emas hali kelmagan ertangi kun bilan emas shu kun bilan shunda bugungi kuningizni har bitta lahzasini g'animat deb bilasiz birodar shunda o'zingizni yuksaltirishga amallarni ko'paytirishlikka va ularni xolis bo'lishiga haris bo'lib qolasiz birodar shunda aytasanki faqatgina pokiza so'zlarni gapiraman lag'u behuda so'zlarni tark qilaman faxsh so'zlardan uzoq bo'laman so'kinish g'ibatlardan, namimalardan uzoq bo'laman bugun hamma ishimni tartibga keltiraman Palapartishlik yo'q eplamachilik yo'q ko'zboyamachilik yo'q kitoblarimni tartibga keltiraman ish stolimni tartibga keltiraman xonam ish xonam hammasi tartibli bo'ladi usti boshimga qarayman so'zlarimni harakatlarimni tartibga keltiraman Alloh yaxshi ko'rgandek go'zal bo'laman bugun robbimga bo'lgan itoatda g'ayrat ko'rsataman namozimni eng komil suratda ado qilishga harakat qilaman nafil amallarni bajarishga qur'onimni go'zal tilovat qilishga kitob mutoala qilishga vaqtimdan unumli foydalanishga harakat qilaman bugun bugun qalbimda yomonlik bu'g'za adovat kibri havo hasad va yomonlik gumonlarni tomirlarni sug'urib tashlayman bugun bugungi kunim bilan yashayman odamlarga yaxshilik ulashaman kasal ziyorat qilaman janozaga qatnashaman adashganga yo'l ko'rsataman mazlumni yonida turaman och qolganga ovqat beraman olimni hurmat qilaman yetimga shafqat qilaman bugun ey kechagi kun quyoshing botib yo'q bo'lib ketgandek sen ham yo'qsan sen bilan avvora bo'lib bugungi kunimni boy bermayman chunki sen bizni tark qilib ketding endi hech qachon qaytmaysan ey ertangi kun sen hali yo'qsan sen g'ayb olamidasan shuning uchun sen bilan avvora bo'lmayman ertangi kun hali hech narsa emas u yaratilgani yo'q u hali zikr qilinadigan narsa ham emas ey inson sen kechagi kunni odamiham emassan ertangi kunni ham yem odami emassan sen bugunning odamisan seni kuning bugungi kuning hayotingni birodar eng yaxshi va eng go'zal suratda o'tkazishni xohlaydigan bo'lsang saodat qomusining eng go'zal iborasidan foydalan bu sen. ibora seni kuning bugungi kuning saodatning uchinchi sababi seni kuning bugungi kuning alloh azi va jalla bugungi kunimizdan foyda oladigan solih bandalar qatoriga qo'shgan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi taola va barakatuh